Assalomu alaykum, Fazildosh Oldi Sotdi Uz kanali obunachilari. Mana bugun 2025 yil 6 may sanasida penobloklar chiqaryapmiz. Mana yigitlar quyapti. Uyalma, uyalma. Mana yigit kanalga yangi bo'lsangiz obuna tugmachasini bosingizlar. Mana penoblokni вообще ideal qilib chiqaryapti bu Quvonch degan bola. Привет. Mana penobloklarimiz juda ham mahkam, mustahkam, chiroyli chiqayapti. Mana hozir mana chiqqanlari. Hozir chiqqanlari mana. Kelib ber qachon, ey? Mana razmerlari 20 ga 30 60. Narxi 14 ming so'm. Mana yigit мужик dahshat qo'yapti, quvonchi ko'pi. Chiroyli.